Bor yo'g'i 500 ming so'm tashlab berasiz. Qolganini uyingizga yetib borgandan keyin to'lov qilasiz. Mana shu спальный komplektimizni bir roshdan to'liq video обзор qilib berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin. Divanga e'tibor berasizlar, o'ta chiroyli shakl bilan chiqqan. Mana. Ikkita yonida tumbuchkalari, tumbuchkalarida chiroqlar yonib o'chadi. Bosh tomonlari ham o'ta chiroyli qilib ishlangan. Плюс matraslarigacha bo'ladi. Matraslari 2 o'nga 1,70 lik. Bu tomonda shkafimiz, shkaf kupeli variantda bo'ladi. Ichlarini ochib ko'rsatib qo'yaman. Mana. Kupeli variantda. Nari tomonni ham ko'rsatib qo'yaman. Ko'pchilik ichi qanaqa ekan deb qiziqishadi. Mana. Ichlari ham o'ta chiroyli qilib ishlangan. Seyflarigacha bor. Mana. Bu ishimiz 100% laminatdan ishlangan. U tomonda trimolari, trimolari ham bo'ylari baland qilib ishlangan. Mana shunaqangi секретный joylari ham bo'ladi. Плюс stolchalarigacha bor. E'tibor berasizlar. Кромка lariga plastmassa кромка, zavoddan кромка bosilgan. Mana. Sizlarga ham shunaqangi sifatli спальный komplektlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Доставка larimiz Qo'qondan boshlab 550 kilometrgacha доставка bor. Samarqandgacha доставка miz bor. Undan oyog'iga esa kelishilgan holatda chiqarib beramiz. Videoga bittadan laykni bosib, shunaqangi спальный izlab yurgan do'stlaringga shunday videoni jo'natib qo'ysalaring, albatta foydali bo'ladi. Layklarni bosib tursalaring ham ko'proq odam ko'rishiga sababchi bo'ladi. Kommentariyaga o'z fikringizni ham yozib qoldiring.